بسم الله الرحمن الرحيم. 13 درس إعراب الأمثلة الخمسة بيشت أخشاش لكنين إعراب آخر دقي حركات لرنين حالة دي الموج. خب والمضارع إذا اتصل من أبو يرد ألف بول ميدة. والمضارع إذا اتصل به ألف الاثنين حاضر من كتاب نيام أجوالي زروش اسمنا. والمضارع إذا اتصل به ألف اثنين آني منا أو واو جماعة أونا أو ياء المخاطبة أو ياء مخاطبة إينا يرفع بثبوت النون نيابة عن الضمة وينسب ويجزم بحذفها نيابة عن الفتحة. مضارع في رجاء İkilik elifi koşulup gelse, ulense, mene ikilik elifi ani bolede, ani bolede istep kalemiz, ani. Av, ya ki, kupçilik vavı mene, u ne bolede, kupçilik vavı mene istep kalemiz, bunu. Vavu cemaatin, eliful isneyni, Arapçasını yatta kalemiz. Ya ki, muhatab yası, yani eyal kişiye tekişli bölgen, ya koşulup gelse, mene iğne. Bunu muhatab yası deyiladi. Yurfa'u raf qilinadi nunning o'z joyida turishligi bilan zammadan o'rin bosar bo'lib. Ha, yuqorida bir darslardan bizga ma'lum bo'ldi, raf alomati zamma deyildi. Ana endi bu yerda raf alomati nima ekan? Nunning o'z o'rnida qolishi mana. Va yunsabu va nasb qilinadi va jazm qilinadi nunni olib tashlashlik bilan. Fathadan nima o'rin bosar qilib. Ya'ni fathaning o'rniga o'zi nasb alomati nima edi? Fatha edi, to'g'rimi? Ana endi o'sha fathaning o'rniga o'rin bosar bo'lib, o'sha nunni hazf qilishlik bilan nasb bo'ladi va jazm qilinadi, deyaptilar. Xo'p. Ya'ni aytmoqchilarki, muzori fe'lining muzori fe'liga, bu muzori fe'li, mag'zi fe'li, amr fe'llarini sarf ilmida o'rgatiladi. O'zi nahv ilmini o'rganishdan oldin albatta sarf ilmini o'rganish kerak. Pog'onama pog'ona o'rganish kerak har bir ilmni. Ya'ni 1-sinfdan keyin 2-sinfga o'tasiz, to'g'rimi? 1-sinfdan 10-sinfga o'tib ketgan bola muammo tug'diradi va ko'p narsalarni bilmay qoqilib yuraveradi. Shuning uchun bu din ilmlarida ham pog'ona pog'ona o'rganish kerak. 1-sinfdan 2-sinf, 2-sinf 3-sinfdan shunday qilib, sekin-sekin pog'onama pog'ona davom etish kerak. Shuning uchun sarf ilmini o'rganib, keyin nahv ilmini o'rgansak maqsadga muvofiq bo'ladi. Kanalimizda Arabikus nahv sarf kanalida berib boryamiz mukammal sarf darsligi va janob Tolib darsliklarini. Shuni ham birgalashtirib, o'zlashtirib boramiz. Xo'p, demak, aytayaptilarki, muzori fe'liga ikkilik alifi ani yoki una ko'plik vavi yoki muxotob, ya'ni qiz bolaga tegishli bo'lgan ikkinchi shaxsa bu yosi qo'shilib kelsa, bu yerdagi raf alomati nun bo'ladi, deyaptilar. Ani endi nasb, jazm holatlarida esa bu nunni olib tashlaymiz, deyaptilar. Bu nunni olib tashlashlik bularning raf va jazm alomati bo'ladi. Olib tashlashlik bilan nasb qilinadi va jazm qilinadi, deyaptilar. Xo'p, buni yana ham oydinlashtirib aytib beradilar. Iza usnidal mudari'u li alif al-isnayni nahwu ar-rajulani yaktubani aw wa antuma taktubani man ani أو لواب الجماعة نحو الرجال يكتبون وأنتم تكتبون أونا يعني بوير دايه واو نظر تتليبت أو لياء المخاطبة نحو أنت تكتبين من بوير دايه كان رفعه بثبوت النون كما رأيت. خب أجر مزاري فيله ikkilik alifiga suyantirilsa, ya'ni yuqoridagi ittisola ulansa, ikkilik
alifiga suyantirilsa, ya'ni muzori fe'liga ikkilik alifi kelsa demoqchilar, sodda qilib aytsak. Ar-rajulani yaktubani degi mana ikkilik alifi ani bo'ladi bu yerda. Va antuma taktubani bu yerda ham mana ani ikkilik alifi deyiladi. Yoki vavul jamoa, ya'ni ko'plikni vavi erkaklarga nisbatan bu. الرجال يكتبون من أونا وأنتم تكتبون أونا أونا من أبو يرده يعني واو الجمع تيجي أو لياء المخاطبة نحو أنت تكتبين سين ترجمة سن إتمام من إكتي كشي يازدلر سيز إكينجز يازسزلر كشلر يازيب يازدلر سيزلر يازسزلر نحو أنت تكتبين سين يازيب سن يازسن من Kana raf'uhu bularning raf alomati nima deyaptilar? Nunning o'z o'rnida qolish. Raf alomati nun bu yerda. Eslab qolamiz. Avvalgi darslardan raf alomati zammi, nasb alomati fatha, jazm alomati sukun, jar alomati kasra, ularni o'tdik, to'g'rimi? Ani endi bu yerda deyaptilar. Mana shu fe'llardagi raf alomati nunning o'z o'rnida qolishi deyaptilar. Xuddi kama ro'ayda ko'rganingdek. ونسبه وجزمه بحذفها وأنين نسب وجزم بولشليج أن شو نونلرن على تشتشتك بلن بولد نحو لن يكتب منا لن يكتب هاب منا لن يكتب ولن تكتب بولرن أول درس لرد أيتك لن بو مزارع فلان نسب خلوش حرف Bu kelgandan keyin muzori harfining nuni tushib ketib qoladi dedik-a, faqatgina qaysi nun o'z o'rnida qoladi? Yuqoridagi lan yaktubni, taktubnidagi holatlar. Xo'p, lan yaktuba hargiz yozmaydi, valan taktuba, ya'ni bu yerda lan yaktuba hargiz ikkisi yozmaydi, valan taktuba hargiz u ikkisi yozmaydi, ayol kishi. Valan yaktubu, ular yozmaydilar hargiz. Erkaklar, valan taktubu, sizlar yozmaysizlar. Ko'p erkaklar, mana buni lan taktubani muxotobga ham ishlatsa bo'ladi. Siz ikkingiz yozmaysiz hargiz. Valan taktubi, sen hargiz yozmaysan. Mana nima dedilar? Va nasbuhu, nasb holatida esa bi hazviha, nullarni olib tashlashlik bilan bo'ladi. Valam yaktuba, bu yerda mana jazm holatda. Lam qilgandan keyin nima bo'ladi? Nun tushib ketib qoladi. Buni sarf ilmida o'rganiladi. Valam yaktuba, u ikkisi yozmadi degani. Bu yerda erkak kishiga nisbatan bu ham. Valam taktuba, u ikkisi ayol kishi yozmadi yoki siz ikkingiz erkaklar yozmadingiz yoki ayollar yozmadingiz. Valam yaktubu Ular yozmadilar ko'p erkaklar. Valam taktubu, sizlar yozmadinglar ko'p erkaklar. Valam taktubi, sizlar yozmadinglar. Sen yozmading bir ayol kishi. Mana bu yerda mana raf holatida nima dedilar? Muzori fe'liga ikkilik alifi yoki vavu jamoa, ko'plik vavi yoki muxotob, ya ul muxotob, ya'ni qiz bolaga, ayol kishiga tegishli ikkinchi shaxsning yosi qo'shilib kelsa, ulanib kelsa Uning raf alomati nunning o'z o'rnida turishi, nasb alomati nunini olib tashlaymiz. Mana bu yerda nasb holatda nunlar tushib ketib qolgan. 1 2 3 4 5 ta fe'li, mana shu 5 ta fe'lda nuni bo'ladi. Xo'p, mana nasb va jazm holatda ham mana nima bo'ldi? Nunlar tushib ketib qoldi. Va tusamma hazihi al-af'al mana shu fe'llar va amsalaha va shunga o'xshagan fe'llar deyaptilar. 5 ta o'xshash fe'llar. 5 ta misol fe'llar, o'xshovchi 5 ta o'xshash fe'llar deyiladi. Ya'ni nuni bor-ku bularni. Shuning uchun bir-biriga o'xshaydi. Va subutun nuni va hazvuha min al-alamati al-far'iyyati. Nunning o'z o'rnida bo'lishi va uni hazv qilishlik 2-ikkinchi darajali alomatlardandir, ya'ni shahobcha alomatlardandir. Alamatul asliyani o'ttiga yuqoridagi darslarda. Bu Nunning o'z o'rnida turishi yoki hazv qilishlik bu minal alamatil far'iyyati deyiladi. Far'iy ikkinchi darajali alomatlar deyiladi. Demak, xulosa qiladigan bo'lsak, muzori fe'liga
İkilik elifi, bunu sərf ilmini örgəngən okulçularınız yaxşı bilişədi. Yok ki, kublik, vavı, yok ki, əyal kişi getirişli bölgən ya xoşulib kesə, bunların raf alaməti, nunnin öz ornada turuşu, nasib cazım alaməti isə nunnə xasib qilib alıb təşləşdik bölədi demokçilər. Bu nəyə kərək deyilsə, bu, ərab dilədə uşə əvələn bar. Kətə-kəti kitablarını oxuyanımızda bilib, aslını bilib, qaydalarını bilib oxuyumuz ki, tərkib qılıyatkanımızda həm bu cüda həm kərək bölədi. Raf alaməti, məsələn, nunnin öz ornada bölüşü, nasib cazm alomati nunni olib tashlashlik bilan bo'ladi. Buni inshaalloh o'tamiz sekin-sekin. Agar kitobda bergan bo'lsalar, bugungi darsim shundan iborat ekan. Vallohu a'lamu bis-savob.